Sergeli Sputnik do'konimizdan topolmagan mahsulotinglarni 50% Sergeli 3 bekatdan ham xarid qilsanglar bo'ladi. Hozir mahsulotlarimiz bilan tanishamiz. 20 mingdan sotilgan пятки lar 10 mingdan, quloqchinlarimizdan ham 10 ming so'mdan xarid qilasizlar. Shapkalar teng yarim narxida 18 mingga, kurtkalarimizdan 50% 39 mingga, ularni bo'lsa 75 mingdan xarid qilasizlar. Bo'sh shimlarimizdan 50% 23 mingga, xitoy shimlarimiz 43 mingdan, jemperlarimiz 33 mingdan, школьный shimlarimiz 48 mingdan. Trikolarimiz teng yarim narxida 30 ming so'mga to'g'ri keladi. Kichkina razmerlari esa 23 ming so'mdan xarid qilasizlar. 170 minglik kurtkalarimizdan 85 mingga va 50% 39 mingga tushadigan ushbu обувь larimizdan ham Sergeli filialimizdan xarid qilsanglar bo'ladi. Bu обувь larimizdan 93 mingga, bu обувь imizni teng yarim narxi 105 mingga to'g'ri keladi. Turkiya спортивка larimiz 175 mingdan, bu Turkiya двойка mizni 60 ming so'mdan xarid qilasizlar. Bu katta razmer двойка miz 107 mingga to'g'ri keladi. O'g'il bolalarimiz uchun bu двойка miz 84 mingga, qizlarimiz uchun bu двойка miz esa 106 mingga to'g'ri keladi. Bu двойка тройка mizni 76 mingdan xarid qilasizlar. Bundan tashqari minus 50 foizdagi turkiya mahsulotlarimiz juda ham ko'p. Shu yerdagi hamma turkiya mahsulotlarimizni minus 50 da xarid qilsanglar bo'ladi. Bu kombinezonimizni 73 mingga, двойка mizni 23 mingga, bu yerdagi двойка larni 80 ming va 88 ming so'mdan xarid qilsanglar bo'ladi. Ползунки, распушонка larni 5 ming so'mdan, bu ishtonimizni esa 18 ming so'mga xarid qilsanglar bo'ladi. Bu bolajonlarimiz uchun ishtonlarimiz esa 13 ming so'mga to'g'ri keladi. Tayyor yo'rgaklarimiz shapkalar bilan bor yo'g'i 23 ming so'm. Пелёнка larimiz katta kichkinasi 10 ming va 13 ming so'mga to'g'ri keladi. Xitoy kolgotkimizni 20 ming so'mga, bu kolgotkimizni bo'lsa 13 ming so'mdan xarid qilasizlar. Перчатка miz 20 ming va 10 ming so'mdan. Va bu qatordagi barcha обувь larimizni ham minus 50 foizda xarid qilsanglar bo'ladi.